yo'l harakati to'g'risidagi qonunning 3-bobi yo'l harakatini tashkil etish va monitoring qilish haqida bo'lib, mazkur bob 16-dan 26-gacha jami 11 ta moddani o'z ichiga oladi. Yo'l harakati to'g'risidagi qonunning 16-moddasi yo'l harakatini tashkil etishga doir umumiy talablar haqida bo'lib, umumiy talablar quyidagilardan iborat. Yo'l harakatini tashkil etish, texnik jihatdan tartibga solish sohasidagi normativ hujjatlarda belgilangan talablarga javob beradigan texnik vositalardan foydalangan holda amalga oshiriladi. O'zbekiston Respublikasining butun hududida yo'l harakatini tashkil etish O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasi tomonidan tasdiqlanadigan yagona tartib asosida amalga oshiriladi. Yo'llarda transport vositalarining o'ng tomonlama harakati belgilanadi. Yo'l harakatini tashkil etishga doir tadbirlarni ishlab chiqish qonunchilik talablariga muvofiq amalga oshiriladi. Yo'l harakati to'g'risidagi qonunning 17-moddasi yo'l harakatini tashkil etishga doir tadbirlar haqida bo'lib, tadbirlar quyidagilardan iborat. Transport oqimlarining harakatlanish palatsalari bo'yicha taqsimlanishini boshqarish, shu jumladan transport oqimlarining harakatlanishini transport vositalarining toifalariga, harakat tezligiga va yo'nalishiga, ularning harakatlanish vaqtiga qarab guruhlarga bo'lish, yo'llarning o'tkazuvchanlik qobiliyatini oshirish, shu jumladan transport vositalarining harakat xavfsizligiga tahdid soluvchi to'siqlar va sharoitlarni bartaraf etish, chorrahalarni rekonstruksiya qilish, yo'l o'tkazgichlarini qurish, svetofor obyektlarini tizimli boshqarish, ularning yo'l harakatini tartibga solish sikllarini maqbullashtirish. Yo'l harakatini tashkil etish to'g'risidagi hujjatlarda belgilangan hududlar chegaralarida svetofor obyektlari ko'rsatkichlarining o'zaro aloqadorligini belgilash, piyodalar va velosipedchilar harakatini ta'minlash, shu jumladan piyodalar o'tish joylarini va velosipedchilar yo'lkalarini belgilash, qurish, jihozlash hamda tartibga solish maqsadida yo'l infratuzilmasini rivojlantirish, yo'nalishli transport vositalarining harakatlanishi uchun ustuvorlikni joriy etish, yo'ldan tashqarida to'xtab turish joylarini rivojlantirish, transport vositalarining harakatlanishini cheklash yoki taqiqlash, transport vositalarining yo'llarda taqsimlanishini boshqarishda yo'llarni qurish, rekonstruksiya qilish, kapital ta'mirlash va ta'mirlash bo'yicha tadbirlar, shuningdek, yo'l harakatini tashkil etishning asosiy ko'rsatkichlariga ta'sir ko'rsatadigan kapital qurilishining boshqa turlari hisobga olinishi kerak. Milliy standartlar talablariga muvofiq bo'lmagan yo'l harakatini tashkil etishning texnik vositalarini joylashtirishga yo'l qo'yilmaydi. Yo'l harakatini tashkil etishga doir tadbirlar maxsus vakolatli davlat organlari va mahalliy davlat hokimiyati organlari tomonidan bevosita yoki korxonalar, muassasalar va tashkilotlarni, shu jumladan tadbirkorlik subyektlarini qonunchilikda belgilangan tartibda jalb etgan holda amalga oshiriladi. Yo'l harakati to'g'risidagi qonunning 18-moddasi yo'l harakatini tashkil etishning asosiy ko'rsatkichlari haqida. Yo'l harakatini tashkil etishning asosiy ko'rsatkichlaridan maxsus mahalliy davlat hokimiyati organlari va vakolatli davlat organlari tomonidan yo'l harakatini tashkil etishning texnik vositalarini o'rnatishda, yo'l harakatining monitoringini amalga oshirishda, yo'lning o'tkazuvchanlik qobiliyatini aniqlashda, transport vositalarining harakatlanishini cheklashda yoki taqiqlashda foydalaniladi. Yo'l harakatini tashkil etishning asosiy ko'rsatkichlari quyidagilardan iborat. Yo'l harakatini tafsilovchi ko'rsatkichlar: yo'lning o'tkazuvchanlik qobiliyati, harakatning jadalligi, transport oqimining tarkibi, transport vositalari harakatlanishining o'rtacha tezligi, yo'lning 1 kilometrda harakatlanayotgan transport vositalarining o'rtacha soni, harakat zichligi, yo'lning transport ekspluatatsiya ko'rsatkichlari: harakatlanishning belgilangan tezlik bilan ta'minlanganligi, yo'lning o'tkazuvchanlik qobiliyati, yo'lning harakatlanish bilan yuklanganlik darajasi, harakatning uzluksizligi va qulayligi, yo'lning toifasiga qarab transport vositalarining o'qlariga tushadigan og'irlikka va yuk ko'tarish qobiliyatiga ko'ra o'tkazish quvvati yoki umumiy yuk ko'tarish hajmi, yo'lning geometrik va fizik ko'rsatkichlari, qatnov qismining hamda yo'l yoqasi mustahkamlangan qismining kengligi, bo'ylama qiyaliklarining kattaligi, tik va yotiq egriliklar radiuslari, burilishlarning, yo'l tuproq ko'tarmasi yonbag'rlarining nishabligi, ko'rinuvchanlik masofalari, ko'priklar, yo'l o'tkazgichlarining hamda boshqa yo'l sun'iy inshootlarining o'lchamlari, yuk ko'tarish quvvati, muhandislik inshootlarining va yo'l elementlarining holati, qatnov qismining hamda yo'l bo'yidagi qoplamalarning kengligi, yo'l tuproq ko'tarmasining mustahkamligi, o'zgaruvchanligi, yopishuvchanligi hamda holati, gidroizolyatsiya tizimining holati va yaroqliligi, yo'l harakati ishtirokchilarining harakat davomida vaqt yo'qotishini, kechikishini tavsiflovchi ko'rsatkichlar, tirband joylar soni, yo'l harakati xavfsizligini tavsiflovchi ko'rsatkichlar, sodir bo'lgan yo'l transport hodisalarining, yo'l transport hodisalari oqibatida badaniga shikast yetkazilgan va halok bo'lgan shaxslarning, avariya o'choqlarining, shuningdek, yo'l harakati qoidalarini buzish bilan bog'liq ma'muriy huquqbuzarliklarning soni. Yo'l harakati to'g'risidagi qonunning 19-moddasi yo'l harakatini tashkil etishning texnik vositalari haqida bo'lib, yo'l harakatini tashkil etishning texnik vositalari davlat standartlari talablariga muvofiq qo'llaniladi. Yo'l harakatini tashkil etishning texnik vositalariga doir talablar texnik jihatdan tartibga solish sohasidagi normativ hujjatlar bilan belgilanadi. Yo'l harakati to'g'risidagi qonunning 20-moddasi tashqi reklama va axborot obyektlari konstruksiyalar haqida bo'lib, tashqi reklama va axborot obyektlarini konstruksiyalarini joylashtirish reklama to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasi qonunida nazarda tutilgan tartibda amalga oshiriladi.
yo'l harakatini tashkil etishga monelik qiluvchi tashqi reklama va axborot obyektlarini konstruksiyalarini joylashtirishga yo'l qo'yilmaydi. Yo'l harakati to'g'risidagi qonunning 21-moddasi yo'lning ta'mirlash ishlari olib borilayotgan uchastkalarda yo'l harakatini tashkil etish haqida bo'lib, bular quyidagilardan iborat. Yo'l uchastkalarini rekonstruksiya qilish, kapital ta'mirlash yoki ta'mirlash bo'yicha ishlar bajarilayotganda yo'lning mazkur uchastkalaridagi qatnov qismining ko'pi bilan 50% o'tish uchun cheklanishi yoki yopilishi mumkin. Yo'l uchastkalarida qatnov qismining 50% dan ko'prog'ini yopish zarur bo'lgan taqdirda mazkur yo'l uchastkalarini aylanib o'tish ta'minlanishi kerak. Yo'l uchastkalarini rekonstruksiya qilish, kapital ta'mirlash yoki ta'mirlash bo'yicha ishlar boshlanishidan yoxud yo'l uchastkalarida boshqa ishlar amalga oshirilishidan 3 kun oldin va ushbu ishlarni bajarish davrida yo'l harakatini tashkil etishning zarur texnik vositalari o'rnatiladi. Yo'l uchastkalarini rekonstruksiya qilish, kapital ta'mirlash yoki ta'mirlash bo'yicha ishlarni bajarish to'g'risidagi yoxud yo'l uchastkalarida boshqa ishlarni amalga oshirish haqidagi axborot ommaviy axborot vositalariga oldindan joylashtiriladi. Yo'l uchastkasini rekonstruksiya qilish, kapital ta'mirlash yoki ta'mirlash bo'yicha ishlarni bajarish chog'ida ushbu ishlarni bajarishga doir shartnomalarda belgilanmagan to'siqlarni o'rnatishga yo'l qo'yilmaydi. Yo'l harakati to'g'risidagi qonunning 22-moddasi kapital qurilish obyektlarida yo'l harakatini tashkil etish tartibi haqida bo'lib, kapital qurilish obyektlarida yo'l harakatini tashkil etishda shaharsozlik normalari va qoidalarida ko'rsatilgan yo'l harakatini tashkil etish samaradorligini ta'minlash talablari hisobga olinadi. Kapital qurilish obyektlarini yo'l harakatini tashkil etish talablarini buzgan holda joylashtirishga yo'l qo'yilmaydi.